kela olasiz. Mana shu mehmonlarimiz endi ikkita anjali bir bo'lib Buxorolikni bag'ringizga olasizlar endi. Xush kelibsizlar. Yer qimirlayapti. Albatta, shunaqasi ham bo'lib turadi. Allohga beadad, behisob shukronalar bo'lsin. Bu tabiatni bir hodisasi deb qabul qilamiz. Salomatsiz, charchamas. Ay, marhamat. Yo'q, sadoqat. Allohga tavakkal, har bir kunimiz hilol opa. Alhamdulillah. Hurmatli yigitlarimiz, suv olib kelamizmi studiyaga? Suv. Suvmi? Suv olib kelaymi? Marhamat. Yo'q, Baljonaka, marhamat, hilol opa. Hilol opa, marhamat. Yo'q, mana men hozir, hozir hilol xonaga men choy olib kelay. Choy olib kelay. Ba'zida xudoyim shunaqa bir sinovlar bilan sinab turadi-da, sezdirmasdan. Lekin bitta narsa, har bitta harakatda, har bitta vaziyatda bir hikmat bor. Allohga beadad shukr, behisob shukr va betalofat bo'lsin, eng muhimi. Hilol opa, marhamat. Siz alay nima deydilar, ko'zingizni ko'rsatib qo'yadi deydi-yu. Hozir hali ozgina hazil hazillashib turib yana ancha o'zimizga kelib oldik. Mana tomoshabinlarimiz hayron bo'lmasin. Biz hali jonli efirda ko'rayotganlar yozib ketib turishdi, o'tirishyapti deb turib, xalqimizda bir gap bor, yer qilmasa o'tir, o'tir deydi. Biz aslan boshqacha kutib olishni xohlagandik. Mana shunday kutib oldik. Dahshat kutib oldik. Hech qaysi ko'rsatuvda mana 34 yildan beri xalqqa xizmat qilayotgan bo'lsam, hech kim unaqa yerni qimlatib kutib olgan yo'q.